elektrolitik dissotsiyalanish oltmishinchi test o'zbekcha to'plamda ellik oltinchi test ruscha to'plamda ikki yuz to'qson besh gramm ash ikki x o to'rt tutgan yaratmada ikki yuz sakkiz mol h uch o biru ikki mol ash x o to'rt minus va nol besh mol h ikki x o to'rt bo'lsa elementni aniqlang bu masalaga o'xshagan masala oldin ham bor edi yana bir marta ishlab qo'yamiz h ikki x o to'rt birinchi bosqichda ash plyus ash x o to'rt minus ionlar hosil bo'ladi ikkinchi bosqichda xuddi o'sha ashx minus o to'rt dissotsiyalanadi va h plyus x o to'rt ikki minus hosil bo'ladi birinchi bosqichda aytaylik noma'lum ix molar dissotsialandi x hosil bo'ldi x hosil bo'ldi ikkinchi bosqich y issotsiyalandi bundan y hosil bo'ldi y hosil bo'ldi endi bizga berilgan vodorod konsentratsiyasi ya'ni o'sha vodorod o'rniga gidroksoniy kationi berilgan vodorod bu eritmada suv bilan birikkan holda bo'ladi ya'ni gidraksoniy ioni bo'ladi bu ion suvda mavjud emas suvga birikib gidroksoniy hosil qilgan bo'ladi endi hx to'rt birinchi bosqichda x hosil bo'ladi ikkinchi bosqichda y dissotsialanib ketadi va natijada x minus igr bo'lib qoladi bu o'sha qolgani berilgan bizga biru ikki biru ikki umumiy vodorodlar esa bu x +y. Bar, buru, an, tenlema, y boulade, plus y barobar umumiy vodorodlar mana shu bir ikki yuz sakkizga teng ikki noma'lum tenglama qo'shish usuli bilan ishlaganimizda irklar nol bo'ladi plyus y minus igrik 2y rob bar. bar 2 x barobar to'rt bo'ladi demak x barobar ikki bo'ladi demak buni ikkisi dissotsiyalanib ketgan 2 mol va dissutsiyalanmasdan so qolgani 0.5. dastlab 2.5 bo'lgan dastlab 2.5 bo'lgan demak 295 yuz 2.5 mol bo'lsa 1 molning massasi 118 bo'ladi buni ayirsam oltmish to'rtni ayirsam ikki vodorodni ya'ni mana bu ikki vodorod oltmish to'rt kislorodni x qoladi bu ellik ikki va bu xrom bo'ladi xrom bu s variant